barmoqlarimda dedim. Ko'tingni teshigimdan uqalasam yoqasam yoqadi dedim. Keyin telefonlashdi. Keyin men haliga stikerlardan jo'natib yubordim. Seksonli stikerlardan keyin o zo'ru tuda deb u keyin boshladi. Keyin qaror shunaqa atnashini bo'lib ketgandan keyin yoqdimi dedim. Ha, men erkakman yoqadi dedi. Erkakmisan, qani ko'rsatgan erkakligingni dedim. Keyin sen birinchi boshladi. Yo'q, sen erkaksan, sen boshla, keyin men davom etaman dedim. Keyin u haq etib cho'chog'ini hali nimaga tashqarigami, xonagami shu rasmga tushib jo'natib bordi. Birinchisi. Keyin yo'q, bu hali yaxshi turmagan-ku, unaqa deyapti. Keyin ikkinchisini jo'natib bordi. Keyin u mendan so'radi. Keyin men ham jo'natib bordim unga. Mana senga dedimda. Nima, boshimni olmadimda, qolgan joyimni shunday rasm yonida jo'natib bordim 4-5 ta qilib. Keyin u mendan video so'radi. Yo'q dedim. Oldin sen video qilasan, keyin men senga video qilaman dedim. Bo'pti dedi. Keyin bir qarasam bahorlarda ochilgan boy chechagim deb video kelmanga. Ha, men ko'rdim uni da, hamma ko'rdi. Keyin undan keyin yana u bir kunda emas, u pashti 15 ancha gaplashib yurgansizlar, to'g'rimi? O'tib por bo'lgani yo'q-da. Yo'q, 15 kun mana tepamda Xudo turibdi, 15 kun, 20 kun davomida u videolar menga keldi. Keyin u menga emoda gaplashishda taklif qildi. Meni emom yo'q edi. Chunki o'zingiz bilasiz, qiz bola emo ochgandan keyin galla hali qiyzalak hamma telefon qilaveradi, emoga o'tirib olib turib. Keyin bo'pti, emo ochaman dedim. Keyin u aytdiki, meni emodan biz bir-birimizni ko'rib bo'shanamiz dedi. Mayli jonim dedim. Keyin emo ochdim. U o'zini ko'rsatyapti. Mayli yo'q dedim. Keyin gaplashdik. Keyin aytdim, men seksonli qizman dedim. Endi maqsadim o'sha odamni qanaqaligini, mendan maqsad bor edi. Bilaman, sizda maqsad bor edi, u buni bilmagan. Kishi bu telefondan deb o'tirgan joyim yo'q. Menga maqsad kerak edi. Qaradim, keyin men aytdim-ku, bo'pti, men seniki roziman, sen menikini olasanmi deb, olaman dedim. Oxirigacha olaman. Bo'pti, men bu ishqib aldadim, so'ldadim, keyin unga aytdim, yalaysanmi dedim. Yalayman dedi. Hali sizga unaqa joyni men ko'rsatganim yo'q. U videoni menga hali tashlaganingiz yo'q, lekin bor. Yalayman degan joyi. Voy ana. Voy to'g'ri. Men aytdimki, men dedim, shunaqa qizmanki, seksda menga hamma narsa yoqadi dedim. Orqaga qilish, orqaga berish, orqani yalash, palon bizdan og'zini keyin gapiraverdim. Undan keyin menga ham yoqadi, suda deyapti. Demak, orqangga keyin sana massajlar qilib dedim, barmoqlarimda dedim. Ko'tingni teshigimdan uqalasam yoqasam yoqadi dedim. Bo'lmasam davay dedim. Qani ko'tingni teshigiga barmog'ini tiqib jo'natqani desam, keyin evaziga nima? Evaziga men dedim, hammamizni ko'rsatib, men ham tiqamasam. Bo'ldi dedi, keyin Telegramdan poqitib jo'natib yubordim. Mana sizlarga fakt odamlar. Mana sizlarga fakt. Yana nima keyin men hech qachon undan men qilgan ishim uchun kechirim so'ramayman. U kim? Men undan kechirim so'rayman. Siz pul trебовать qilganmisiz shantaj qilib undan? To'qim neyapti? Men uni bir so'm pulga o'zi bir gastrobaytul bo'lsa, chumos chiqib turikida shu yerda. Men undan nimasiga pul so'rayman? O'sha yaqindagina kiyimli bo'ldi. U oldingi videolarni ko'ringlar va shu yog'i chiqib, sochini yog'i chiqib, musori chiqib video yordi. Yonida bolgarka, yonida nima bittasi videoga olib, shuni bitta savol bersam, Zahro xafa bo'lmaysizmi? Yo'q. Siz transseksualka emasmisiz? Yo'q. Ovozingiz transseksualkaga o'xshar ekan. Yo'q, meni hozir jahlim chiqyaptiki, men qilmagan ishimga mendan pul so'radi. Yana meni голосовой SMS'larimni ozginasi qo'tong deyapsan degan joyimni qo'yapti, qolgan joyini nimacha qo'yib bermayapti? Yo'q, siz men kechirim so'rayman, pul ber deb yozmagansiz. To'g'rimi? O'zi skrin qilib chiqaryapti. Yo'q, u o'zi meni rasmni tortib olib turib, o'ziga o'zi Telegram ochib olib turib,